Assalomu alaykum, Migratsiya O'zbekiston ijtimoiy tarmoq obunachilari. Bugun sizlarga Angliya mamlakatida mavsumiy qishloq xo'jaligi ishlari bo'yicha 2030-yilgacha bo'ladigan yangiliklar haqida, ushbu mamlakatga dokument topshirish qachon va qayerda ro'yxatdan o'tish ishlari boshlanadi, video davomida to'liq ma'lumot berishga harakat qilaman. Siz esa video pastida yoqdi belgisini bosib, qo'llab-quvvatlashda davom eting va man sizga ma'lumot berishni boshladim. Ma'lumotlar orasida ushbu mamlakatga ketish yo'llari qanday bo'ladi, qaysi yo'lni tanlasangiz xarajati qanday bo'ladi, ya'ni yo'llar bu o'zingiz mustaqil ravishda dokument topshirish, migratsiya agentligi orqali dokument topshirish, balki xususiy bandlik agentliklari orqali ro'yxatdan o'tib dokument topshirish ishlarini aytib o'taman va ushbu mamlakatga borish uchun ish beruvchilar bilan sizni o'rtangizdagi suhbatlar, qolaversa qanday dokumentlar kerak bo'ladi, yosh chegarasi, til talabi hamda ketish xarajatlari, vizaga hujjatingizni topshirganingizdan so'ng necha oyda javobi chiqishi, u yerda yozgi hamda qishki mavsumda qancha daromad qilishingiz mumkinligi haqida to'liq ma'lumot berib aytib o'taman. Xo'p, Angliya mamlakati ingliz tilida suhbatlashadi, shuning uchun til talabi ingliz tili. U yerda ko'pchilik ish beruvchi rus tilini biladi va ular ukrainalik, belorussiyalik, rossiyalik va polshalik bo'lgani uchun Osiyo mamlakatidan tashrif buyuradigan nomzodlar bilan rus tilida suhbat bo'ladi va kelganlaridan so'ng mana shu rus tili qo'l keladi ularni mana shu yerda shartnoma orqali ishlatish uchun. Xo'p, endi ushbu mamlakatga hujjat topshirish ishlari qachon bo'ladi? Xo'p, migratsiya orqali hujjat topshirsangiz 1700, 1800, 1900 dollar atrofida to'lov qilasiz. Bu to'lovingiz sizni borish va qaytish aviachipta sotib olish uchun hamda nima desam bo'ladi, hujjatlaringiz uchun qilinadigan to'lovlar. Xo'p, o'zingiz mustaqil ravishda borish uchun qilinadigan xarajatingiz deylik 1200, 1300 dollar. Bu to'lov ichida faqatgina borish aviachiptasini sotib olishingiz kerak bo'ladi va keyingi xususiy bandlik agentliklari tomonidan bormoqchimisiz? Migratsiya agentligida 1800 dollar xarajat qilsangiz, xususiy bandlik agentliklari bilan esa mana shu xarajatingizga 500 dollar firma to'lovini qo'shasiz. Bunda deylik migratsiya agentligida limit tugab qoldi, xususiy bandlik agentliklariga murojaat qilsangiz 2200, 2300, 2400 dollar atrofida bo'ladi sizni Angliya mamlakatiga borish va qaytish aviachiptasi ichida qilinadigan xarajatlaringiz. Ana endi ushbu mamlakatga siz ishga bormoqchimisiz? Hozirda migratsiya agentligi hamda xususiy bandlik agentliklari tomonidan ro'yxatdan o'tish ishlari boshlangani yo'q. Agar ro'yxatdan o'tish uchun qolib ketishni xohlamasangiz, Telegram kanalimizga ulanib oling, chunki Telegram kanalda birinchilardan bo'lib xabar topasiz. Agarda ko'p kutishni xohlamagan, kuzgi mavsumga ulgurib qolishni xohlaganlar bo'lsa, oralaringizdan bemalol o'zingiz mustaqil ravishda ishga topshirishingiz mumkin. Buning uchun sizga havola kerak bo'ladi. Mana shu kommentariyada ismingiz, yoshingiz, rus tili yoki ingliz tilini bilasizmi, qaysi chet mamlakatidasiz hamda mana shuni yozib qoldirsangiz, man sizga Angliyani 5 ta havolasi bor, ikkitasini tashlab beraman yozgan kommentariyangizga va Telegram kanaliga o'tib bo'lsangiz, qolgan uchtasini ham kanalimizdan topishingiz mumkin bo'ladi. O'zingiz mustaqil ravishda ketishingiz uchun qilinadigan xarajat 1300, 1200 dollarni tashkil etadi. Xo'p, mustaqil ravishda topshirish uchun ko'pchilik qo'rqishi mumkin, aldanib qolmaymanmi deb. O'zbekistonda migratsiya agentligi hamda xususiy bandlik agentligi tomonidan Angliyaga ishga borishdan oldin ko'pchilik o'zi mustaqil ravishda ro'yxatdan o'tib Angliyaga borib ishlab kelishgan. Lekin o'sha vaqtda mana shu ish turi kamchilikni tashkil etgan va u yerdagi oylik maoshlar o'sha vaqtlarda yuqori edi. Ko'pchilik Rossiya agentliklari orqali borishgan, Rossiyada ishlayotgan O'zbekiston fuqarolari va O'zbekistondan ham borishgan. Keyin migratsiya agentligi hamda xususiy bandlik agentliklari orqali bu ishga borishlar yo'lga qo'yildi. Keyin ko'pchilik o'zi mustaqil ravishda emas, migratsiya agentligi hamda xususiy bandlik agentliklari tomonidan ketish yaxshiroq deb mana shu tomonga o'tib ketishdi. Lekin mustaqil ravishda bu ishga topshirish degani aldanib qolaman degani emas. Sizga rasmiy saytlarni tashlab beraman. Mana shu saytlar orqali ro'yxatdan o'tib, ingliz tili bo'lsa ingliz tili yoki rus tilida ish beruvchi bilan suhbat qilib ishga jo'nab ketishingiz mumkin bo'ladi. Sizga hozir Telegram kanaliga qanday obuna bo'lishni o'rgataman va undan keyin videoni davom ettiramiz. Xo'p, hozir sizga Migratsiya O'zbekiston rasmiy Telegram kanaliga qanday obuna bo'lishni ko'rsataman. Telefon orqali yozib olingan video ma'lumot. Xo'p, hozir plyus Telegram, kimda Telegram bo'lsa, mana shu ilovaga kirib olish kerak. Mana shu ilovaga kirganingizdan so'ng bu yerda поиск tugmasini bosasiz, ya'ni o'zbekchada qidiruv, va mana shu yerda katta harflar bilan "migratsiya" deb yoziladi va bu yerda pastki chiziq O'zbekiston. Xo'p, yozganingizda O'zbekiston migratsiyasi kelib chiqadi. Mana shu Migratsiya O'zbekiston rasmiy Telegram kanalini ustiga bosganingizda bu yerda ishchi vakansiya Germaniya bo'yicha va balki Janubiy Koreya, Kanada, boshqa davlatlar bo'yicha, Birlashgan Arab Amirliklari va dunyo bo'yicha 30 ta davlatga yaqin mamlakatlar ichidan ishchi vakansiyalar taqdim etiladi. Oylik maoshlar, ketish xarajatlari hammasi to'liq aytib o'tilgan. Mana shu bu yerda qoldirilgan havola orqali onlayn ro'yxatdan o'tish havolasiga kirib, ro'yxatdan bemalol o'tishingiz mumkin bo'ladi, agarda sizga qaysidir davlatdagi bo'sh ish o'rni va vakansiya ma'qul kelsa. Ana endi ushbu mamlakatga borish uchun qanday dokumentlar kerak bo'ladi? Dokumentlar bu to'rtta majburiy dokument, uchta ixtiyoriy hujjat. Bulardan birinchisi qizil pasport xorijga chiqish uchun, ikkinchisi 3x4 oq fonda surat, uchinchisi sudlanmaganlik haqida dokument, bu davlat xizmatlari markazidan olinadi, yana qaytarib o'taman. Xo'p, to'rtinchi hujjat esa bu oxirgi tugatgan ta'lim turingiz bo'yicha maktab, attestat, institut, kollej, litsey, magistraturani bitirganlar bo'lsa diplom. Mana shu to'rtta hujjat. Endi ixtiyoriy hujjat. Kimdir qishloq xo'jaligi yo'nalishi bo'yicha o'qigan bo'lishi mumkin. Mana shu diplom ham imkoniyatingizni oshirib beradi. Bu ixtiyoriy. Xo'p, keyin siz ingliz tili yoki rus tilida sertifikatingiz bo'lishi mumkin. Mana shu dokumentni bersangiz ham ishlash imkoniyatingiz, ishga borish imkoniyatingizni oshirib beradi. Bu ikkinchi hujjat va uchinchisi esa sizni birorta, deylik, sog'liqni saqlash, sog'lig'ingizni qandayligi bo'yicha hujjat kerak desa, tibbiyot markaziga borib o'zingizni tibbiy ko'rikdan o'tkazasiz. Sog'lig'ingiz yaxshi bo'lsa, mana shu dokumentni ham berasiz. Bu ixtiyoriy dokument hisoblanadi. Yozgi hamda qishki mavsum, qaysi mavsum yaxshi? Albatta yozgi mavsum yaxshi, chunki ishlar ko'p bo'ladi, meva terish ishlari, qadoqlash ishlari, ishlab chiqarishlarda hamda issiqxonalarda va oylik maoshlaringiz 1800 dollardan eng yuqorisi 2700 dollargacha bo'ladi. O'rtacha 2200-2300 dollar atrofi. Xo'p, shanba, yakshanba kunlari dam olasiz. Haftada 5 kun ishlaysiz, bir oyda shuncha daromad. Ana endi qishki mavsumga keladigan bo'lsak, qishki mavsumda o'zi ishlar kamayib ketadi, faqatgina issiqxonalarda qoladi. Mana shu issiqxonalarda ish kamligi uchun oylik maoshlar tushadi. Agarda mana shu oylik maoshda Angliyaga qolib ishlashni xohlamaganlar esa o'z yurtlariga qaytib ketishadi. Xo'p, yozgi mavsum bu mart oyidan sentyabr oyigacha bo'ladi. Qishki mavsum esa sentyabr oyidan mart, fevral oyigacha bo'ladi. Mana shu ikkita mavsumni ham tushuntirib berdim. Oylik maoshlarni ham aytib o'tdim. Manimcha, hammasi tushunarli bo'ldi. Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Keyingi videoda ko'rishguncha salomat bo'ling.